Darajali sertifikatingiz va o'quvchilarga bo'lgan mehringiz har qanday e'tirofga loyiqdir. Siz bergan tarbiya va hayotiy saboqlar kelajak avlod kamolida muhim o'rin tutadi. Har bir o'quvchining qalbiga mas'uliyat va halollikni singdirganingiz uchun sizga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Hurmat va ehtirom bilan Turon odob ilm xususiy maktabi tashakkurnomasi bilan Egam Berdiyeva Ozodaxon ustoz taqdirlanadi. Qarsaylar. Xuddi shunday sertifikat bilan rus tilida S+ sertifikat olgan Hasanova Inoyatxon ustoz taqdirlanadi. Ketib qolingizlar, birga rasmga tushamiz. Hasanova Inoyatxon ustoz. Bu ustozlarimiz boshlang'ich sinf o'qituvchilari. Ketdik. Ona tili fanidan S+ sertifikat qo'lga kiritganligi uchun Sarimsoq va Muazzamxon ustoz taqdirlanadi. Qarang, hurmatli ustozlar, turk tili fanidan Bahodirova Mohirxon ustoz B1 darajali sertifikat qo'lga kiritganligi uchun taqdirlanadi. Va undan tashqari xuddi shu Bahodirova Mubinaxon ustoz rus tilidan B+ sertifikat olganligi uchun birdaniga ikkita sertifikat taqdirlanadi. Qarsaylar, qani ko'rinmayapti-yu. Rus tili fanidan B darajali sertifikat olganligi uchun Paziyeva Niginaxon taqdirlanadi. Matematika fanidan bu natijani juda uzoq kutdik. Juda uzoq kutdik. Sotvoldi Bekzodjon ustoz A+ natijani qo'lga kiritganligi uchun. A+ ingliz tilida baqirib qarsak olamiz. Shu bilan birgalikda boshlang'ich sinf o'qituvchisi ona tili fanidan S+ natijani qo'lga kiritganligi uchun Ne'matova Sevinchxon ustoz taqdirlanadi. Matematika fanidan xuddi yana o'sha boshlang'ich sinf ustozlarimiz. Boshlang'ich sinf ustozlarimiz ham kuchayishda davom etyapti. Rahmat hammalarga. Matematika fanidan S+ darajani qo'lga kiritganligi uchun Usmonova Sabohatxon ustoz bormi? Ona tili fanidan B+ sertifikat qo'lga kiritib, o'sha kutilgan 30% ustamani qo'lga kiritgan ustoz chaqiramiz. O'rinboyeva Nozimaxon ustozni tabriklaymiz. Bu ustozni e'lon qilishdan oldin yana bir marta o'qib eshittiring. Nimaligini keyin tushunib olasizlar. Sizga bildirilgan minnatdorchiligimiz cheksiz. Ta'lim va tarbiya yo'lida ko'rsatgan fidokorona mehnatingiz o'z matematika faningizda erishgan yuqori natijangiz bilan Ne'mat Pahlavonjon ustozni tabriklaymiz. Ana endi hurmatli ustozlar, biz endi davraga pulli mukofotlarimizni beramiz. Ustozimiz bilan birga tashrif buyurgan ota-onasi bilan birga chiqishligini iltimos qilamiz. Sizga bildirgan minnatdorchiligimiz cheksiz. Ta'lim va tarbiya yo'lida ko'rsatgan fidokorona mehnatingiz o'z kimyo faningizda erishgan A+ darajali sertifikatingiz va o'quvchilarga bo'lgan mehringiz har qanday e'tirofga loyiqdir. Siz bergan tarbiya va hayotiy saboqlar kelajak avlod kamolida muhim o'rin tutadi. Har bir o'quvchining qalbiga mas'uliyat va halollikni singdirganligingiz uchun sizga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Mo'minov Xayrullo ustozni chaqiramiz.
onasiga beramiz. Xayrullo ustoz onalar shetdami? Keling xola. Qarsaylar bilan. Xayrullo ustoz dadalari shetdami? Akangiz. Qarsaylar. Qani birga rasmga tushamiz. Mana shunda bizga bitta shu farzandingiz bilan biz bilan birga ishlayapti. Fikr mulohazalaringizni bitta eshitsak. Assalomu alaykum aziz ustozlar, aziz jamoa a'zolari, o'g'illarim, qizlarim. Mana o'g'limni erishgan yutug'idan to'lqinlanib sizlarga hammalaringga rahmat aytmoqchiman. Shunday jamoa bilan ishlayotgandan xursandman. Xayrullojonda 2-3 xususiy maktablar taklif qilishdi. Men Dilefam o'zimizdagi ideal, lekin shu Burxonjon akam juda yaxshi aya. Jamoamiz zo'rda deb, mana o'zimizga yaqin ideal 2 kilometrga ham bormadi. Uzoq bo'lsa ham shu nimaga sizlar bilan birga ishlashga kelyapti. Men hozir ko'rib yana bir marta amin bo'ldim. Inoqlilaringga ko'z tegmasin, jamoalaringga ko'z tegmasin. 30 yildan beri men ham shu tarbiya sohasida ishlayman. Qiyin, og'ir, lekin og'ir deb o'ylamanglar. Har kuni ketayotganlaringda men bolalarni yaxshi ko'raman. Ko'ziga qarasangiz, jajji bolalarni kuch olasiz. Ko'ziga qarab chaqnagan ko'zlardan quvvat olasiz. Shuni olishga o'rganinglar. Qiyin demanglar, ishimiz qiyin emas, faxrli va quvonchli. O'zingiz ertaga yaxshilik topa olasiz. Bolaning ko'ngliga joy topsangiz, siz ham o'shandan yaxshilik olasiz, yosharib yurasiz. Mana 3 ta kelinim bor, Xudoga shukr 50 yoshdan oshdim, lekin qarindoshlarim aytadi, nimaga yoshga o'xshaydi? Chunki bolalar bilan ishlayman. Bolalar bilan yosh bo'lib yurish hammalaringga nasib qilsin. O'g'lim shunday joyda ishlashganidan xursandman. Rahmat e'tiborlaring uchun hammalaringga. Rahmat o'g'iljon. Xayrullo ustoz ancha mehnatkash. Xudo xohlasa mana yana bor. Davom etamiz. Billa lekin ketib qolish yo'q. Billa hammamiz billa rasmga tushamiz. Biz bu an'ana bo'lib qolyapti bizga. Davom etamiz. Menimcha bu ustozni e'lon qilsam hamma baqir-chaqir qilsa kerak. Ayniqsa boshlang'ich sinf ustozlari. Eng yuqori A+ natijani qo'lga kiritganligi uchun Ergashev Asrorbek ustozni chaqiramiz. Bu nafaqat o'quvchilarimizni ustozi, balki ustozlarimizni ham ustozi. Ergashev Asrorbekni ayalari, dadalari, kelinglar taklif qilamiz. Keling xola, keling tog'a. Xolajon qaling. Bu mukofot 12 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlanyapti. Rahmat. Ana endi hurmatli hamkasblar, shu o'rinda hamma xodimlarni chaqirib bitta rasmga tushib olsak, keyin davom ettirsak. Maylimi? Ota-onalarimiz bilan. Odat bo'lib qoldi bizga. Kelinglar, mana shu yerga qandaydir bitta tuzumi akalar. Chotki o'zlaring tartiblab rasmga olib qo'ysangiz zo'r bo'ladi. Hamma birdek turib kelinglar. Bitta stollar chiqarib ham bitta olaylik bo'lmasa. Keling, Murodjon qo'yib bering stollarni. Stollarni qo'yib bering. Olajonlar o'tirib olsalar bo'ladi. Stollarni qo'yaylikmi?